Narpayda 4 kişiden iborat bir oila uyu buzulup ko'chada qoldi. Bu ularning hozirgi yashab turgan joyi. Murojaatchining aytishicha, uning uyi 1996-yilda qurilgan va hozirgacha kadastr qilib berilmagan. 22-yil kadastr qilinsin degan qaror chiqdi. O'shandan oldin ham harakat qilganman. Qaynatam o'lishidan oldin men bo'lib bergan hovlini harakat qilganman, qilib bermagan menikini. Bu hozir buzilgan joyi nima hujjati bor o'zi? Tegi. Hiç qanday hujjat yo'q, hujjat qilishga borganman, lekin hujjat qilib bermagan. Lekin buziladigan darajadagi uy emas, 95-96-yil qurilgan uy edi-da. Biz bu murojaatga oydinlik kiritish maqsadida tuman hokimi bilan uchrashdik. Hokim bu murojaatdan xabari borligini va bu oila Narpay tumanida yashamasligini aytdi. Hozir sizlarning nomingizda hech qanday uy yo'q. Uy yo'q, lekin suv murabbi bo'lib ishlagan yerdan tekshirtirsa qaynatam mana u chiqqanda pensiyaga chiqqan, shu yerda yashab o'tganmiz. Surishtiruv davomida bu oilaning Narpay tumanida yashashini qo'shnilar tasdiqladi. Qolaversa, bu oilaning 2 nafar farzandi Narpay maktabida 1 sinfdan hozirgacha, ya'ni 11 sinfgacha ta'lim olib kelayotganini o'qituvchilar ham tasdiqlashdi. Hokim esa bu oilani Narpayda yashamasligini aytdi. Bitta joyda shu yashaydigan joylar shu edi, shuni buzishdi, to'g'rimi? Shuni buzishdi. Mehmon kelayotgan joy ham shu edi, yotib turayotgan joyimiz ham shu edi. Manerlar oshxona hammomida uni 2019-yil buzgandi. Hozirda oila bu kulbada 4 kishi bo'lib yashamoqda. Cho'milish, ovqatlanish, uxlash hammasi shu yerda. Doktorlar. Hozir shu yerda yashayapsizlarmi, to'chmi? Ha, shu yerda. Nech kishi yashayapti? Hozir xo'jayinim ishda. Bitta 11 sinfda o'qiydigan qizim, 9 sinfda o'qiydigan o'g'lim, o'zim. 4 kishi. Ichamiz. Xo'jayinim ishda-da, 4 kishi. Hozir yeb ichish, cho'milish qanaqa bo'ladi hozir? Endi iloji yo'q, ancha sharoitda chidab turibmiz. Aytishlaricha Narpay tumani hokimi respublikadagi eng yosh hokim ekan. Bu hokim bilan uchrashganimizda videoni e'lon qilmay turishimni, murojaatni to'liq o'rganib berishini aytdi. Lekin oradan 8 kun vaqt o'tdi. Bizga hech qanday ma'lumot berilmadi. Murojaat qilganingizda kelib o'rganishdimi? Keldi, kelgan bilan anov deyapti. Kredit beraman deyapti hokim. Kredit asosida uyni qurasan. Biz kredit qurdi, to'lashga qo'rqmaymiz deydi. Bu oila shu yerdan pasport olganini, bolalari ham Narpay maktabida o'qib kelayotganini hisobga olsak, oila biz Narpayda muqim yashaganmiz, shu yerda tug'ilib o'sganmiz deganiga ishonish mumkin. Lekin hokim nimaga asoslanib bu oilani uyi bitta emas, ular bu yerda yashamaydi demoqda. Vaziyatdan chiqib ketmoqchimi? Oila esa bizni boshqa uyimiz yo'q, faqat shu buzilib ketgan uyimiz bor edi demoqda. Xullas, muammo yechilmayapti. Oila esa ko'chada qoldi. Biz hokimga muammoga qanday yechim taklif qilasiz deganimda, hokim oilani kamchiliklarini sanashdan nariga o'tmadi. Va men Narpay tumani hokimi respublikadagi eng yosh hokim ekaniga ishonch hosil qildim. O'zingiz ko'rib turibsiz, ushbu kichkina kulbada cho'milish, ovqatlanish, ovqat pishirish, uxlash hammasi shu yerda, lekin hokim bunga ko'z yummoqda. Ko'ra bila turib, nima sababdan hokim undan yordam so'rab borgan fuqarolarni kamchiliklarini izlash bilan avora, unga yordam berish o'rniga nimaga? Biz bu mavzuga yana qaytamiz. O'ylaymizki, mutasaddilar holatga e'tibor qaratib, muammo yechiladi. Oila esa uylik bo'ladi.